tashqi dunyodan uzilgan, odamlar uyiga qamalgan shahar manzarasi. Uxanlik ikki film ijodkorlari karantin ichidagi hayotni suratga olishdi. Videolarni faqat BBC bilan baham ko'rishdi. Birinchi qahramon Sai Kaihai va uning hamshira turmush o'rtog'i Li Ting. Ular shahar markazida yashaydi. U qo'rqib yurganini ro'y bergan vaqt qanchalar larzaga tushganini tasvirlaydi. U men yuqtirdim dedi. Gap nimadaligini o'sha zahotiyoq tushundim. U virusga chalingan xotini bilan birga yashaydi. Ehtiyot bo'lishi kerak, ammo bu oson emas. Azizim, men kirayapman. Aytin ku senga kirma deb. Xo'p, xo'p, mana chiqayapman. Azizim, tovuq sho'rva tayyor. Bir necha kundan keyin Lining ahvoli og'irlashdi. Yig'lama. Menga yaqinlashma. Ikki haftadan keyin Li kasalxonaga joylashtirildi. Hamma narsa rostakamiga o'zgara boshladi shunda. Bugun mazang yaxshimi? Bilmadim, miyamda men yaqinda tuzalaman deb o'ylayman. Li sog'aymoqda va yaqinda uyiga javob beriladi. Lin Wenhua yana bir ijodkor. U ko'ngilli haydovchi bo'lib ishlashga maxsus ruxsatnoma olgan. U boshqalarni deb o'z hayotini xatarga solmoqda. Bu dorilar kim uchun? Erim uchun. U virus yuqtirganmi? U o'ta jiddiy betob. Mana uning muqaddam olingan CT scan suratlari. Barcha oq joylari infeksiya alomatlari. Xudoyim. U kasalxonada yuqtirdimi? Ha, u kasalxonada ishlaydi. Tushundim. Sizga ko'p rahmat. Uning eri jiddiy kasal, mustahkam ayol ekan. Lin karantindan shaxsan jabr tortadi. Singlim turmushga chiqyapti bugun. Avstraliyada to'y. Biz borishimiz kerak edi, ammo men bora olmayman. Virus tarqashining eng yuqori darajasi Xitoy uchun ortda qoldi, ammo dunyo davlatlarida ehtiyotlanish, maktab va bog'chalar, o'quv dargohlarini yopish endi boshlanmoqda. Yaqinda Uxandagi holat ortiq alohida bir manzara bo'lmay qoladi. Ikkovingizga ham tabriklar.